Assalomu alaykum, aziz va qadrli obunachilar va yurtdoshlar. Mana bugun sizlarga original bo'lgan немецкий standart asosida ishlagan Arain firmamizning 17 ot kuchlik benzinli motoblogini to'g'ri обзор ni qilib o'tamiz. Ekranga yaxshilab o'rnashib oling, layk, подписка ni bosib, bu 17 ot kuchlik Arain motobloglarini to'liqroq обзор ni bilmoqchi bo'lsangiz, kanalga a'zo bo'lib qo'ying. 17 ot kuchligi, 9 ot kuchlik, 7 ga 9 va sizlar uchun 13 ot kuchlik solyarkaliklari ham mavjud. Bu Aner motobloklari O'zbekistonda номер 1 motobloklardan hisoblanadi. Ancha sifati zo'r va yaxshi motobloklar bo'ladi. Chunki Aner motobloklari quyma blok, mana bemalol ko'rishingiz mumkin, quyma bloklarda jihozlangan va qalin blok va yaxshi balonlar qo'yilgan bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, motorlari ko'pchilik motobloklarda motorlari 192 yozilgan bilan 190, 188 bo'lishi mumkin, lekin bu motoblogimiz 192, как положено 192 motoblok hisoblanadi. Chunki motoblogimizda штрих kodlar qo'yilgan, firma blokka ham Arain deb yozilgan, 192 F motor bilan jihozlangan bo'ladi. Mabodo videoda ko'rinmagan bo'lsa, kelib bemalol ko'rishingiz mumkin. Komplektlarda o'zlarini eng zamonaviy yaxshi frezalari mavjud. Frezasini o'zi ham eng kamida 30 ming, 35 ming turadigan qimmat, eng zamonaviy yaxshi frezalardan qo'yilgan bo'ladi. 192 F motorlar bilan jihozlangan, garantiyalari, akalar, moylariga, benzinlariga qarab yursalaringiz, eng kamida 5 yildan, 5 yil, 6 yil yaxshi ish beradigan motoblok hisoblanadi. Motoblokni qachonki moyini e'tibor bermasangiz, kolsovat bo'ladi, kolsa ketadi. Moyini e'tibor bermasangiz, motor yoradi. Shu joylarini garantiya berilmaydi, lekin motor korobka sifatida ancha baquvvat ishlangan. Mana bemalol ko'rishingiz mumkin, korobkalar ancha baquvvat ishlangan bo'ladi. Endi buni korobkasi, ko'pchilik telefon qilishadi, buni korobkasi necha yillik? Akalar, motoblokni olayotganda sotuvchiga buni korobkasi necha yillik deb savol bermangizlar, chunki motoblokni faqat ikki xil korobka qo'yiladi. 7 ot kuchlikka qo'yiladigan korobka, mana 7 ot kuchlik korobka va katta korobka qo'yiladi. Misol, bu 17 taliklari korobkasi deyiladi. Bu 17 talik motoblok korobkasi bo'lgandan keyin buni moy sig'imi 3 litr, 208, 208 litrdan 3 litrgacha moy ketadigan sig'im bo'ladi. Sifatlari ham zo'r, Aren firmani moli, германский standart asosida ishlangan mol. Buni yettitaliklari juda ходовой edi, uni tugatildi. Yettitaliklari endi, xudo xohlasa, bahor oyiga yetib keladi katta partiyada. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Buni narxlari keladigan bo'lsak, скидка narxlarda tushib qolgan, chunki bu motobloklarni ko'pchilik joylarda yaxshi bilishadi. Aren desa, hamma juda вообще sifati zo'r motoblok tushunishadi. Albatta, Aren motobloklar sifat jihatdan ancha yaxshi motoblok, lekin shuning uchun men sizlarga ayta olaman, motoblok olayotganda adashmangizlar. Motoblokni sifatiga e'tibor, motor korobka baquvvat bo'lsa, yurak korobka bo'lsa bo'ldi. Buni sizlarga oddiy bir pachimliligiga qiziqib yoki bir oddiy bir sizlarga maqtaganga, bir roliga qiziqib yoki bir anosiga qiziqib olish umuman sizlar uchun xato. Motoblok olayotganda ko'rinishiga emas, mana buni yuragiga e'tibor beringizlar. Yuragi ancha baquvvat, yaxshi ishlangan bo'lsa, sifatlari ancha yaxshi ishlangan motoblok bo'lsa, sizga shuncha vaqt uzoq xizmat qilib beradi. Motoblok, Aren motobloklarni olib borasiz, обкатка qilasiz, ishlatasiz, kamida 4-5 yildan beri ishlatadigan akalarimiz mavjud. Именно yettitaligini ham. Bu 17 talik, тем более sifatlari ancha yaxshi ishlangan. Layk, подписка ni bosasiz, kommentariyaga banglatib, tekiniga sizga bitta drel подарка qilamiz. Kelasiz, moylari ichida, hamma narsasi ichida 7 500 000 dan xarid qilishingiz mumkin. Shoshilib qolasizlar. 17 ot kuchlik originalidan garantiyalarini yozdirib olib ketaverasizlar. Garantiyalari motor blokka 100% zavod tomonidan chiqqan, birrak defekt, hamma narsasiga beriladi. Motorga, korobkaga, statorga bexijolat. Endi misol buyog'ini ko'raverasizlar. Yurak jamon baquvvat bo'lsa, ancha aqlli, yaxshi ishlangan bo'ladi. 2 600 000 so'mdan 7 o'tkuchliklarimiz mavjud. Ko'pchilik joylarda 3 200 000 so'm sotilayotgan ekan. 2 600 000 so'm qayerda bor? Bu narsani sizlarga biz aksiya qilib qo'yganmiz. Shoshilib qoling. 3 600 000 so'm eng zo'r bo'lgan mana shu Texaf motoblok 7 taligi. Sizlar uchun 3 600 000 so'm, 1 500 000 so'm bemalol ko'raverasizlar. Kelib bemalol cheklanmagan miqdorda xarid qilishingiz mumkin. Бензопила lar xalqim 400 000 so'mdan boshlab har xil Royal, Oligan, Texa hamma turidan olib kelib qo'yganmiz. Kelib xarid qilishingiz mumkin. Так, dori apparatlarimiz ko'rishingiz mumkin. 700 000 so'm original Texa dori apparatimiz 700 000 so'mdan kelib xarid qilishingiz mumkin. Motorlar 700 000, 800 000 so'mdan o'ziga qarab kelaveradi motorlarimiz. 15 talik ham hamma turidan mavjud. Endi 7 talik солярочный keladigan bo'lsak, mana 7 talik солярка larimiz 2 500 000 so'mdan kelib cheklanmagan miqdorda xarid qilishingiz mumkin. Motobloklar оптом narxlarda, оптом bazadan, оптом narxlarda chiqyapti. Cheklanmagan miqdorda. Так, mayda mana agentlarni ichiga ishlov berish uchun olib kelib qo'yganmiz kichkinasidan. Kelib xarid qilishingiz mumkin. 6 million so'mdan chiqyapti. Kimga nechta kerak bo'lsa, kelib xarid qiladi. Layk, подписка ni bosib keladigan joylaringiz. Joylaringiz sog' bo'lsin.